Hammaga salom, bu Aidab studiyasi va men. Aidab studiyasi konkurs e'lon qilmoqda. Unga ko'ra barcha yosh ijodkorlar o'z ijod mahsulini sinovga berishi. Agar top 10 talikka kirsa, ustozimiz Afzal Rafiqov tomonidan professional fikrlar va bahona olishi mumkin. Siz biroz 5 daqiqalik, kamida 10 ta gap va suhbatdan iborat bo'lgan videoga ovoz berasiz va bizning Telegram botimizga yuborasiz. Eslatib o'tamiz, video qisqa bo'lsa qabul qilinmaydi. Telegram botiga yuborilgan videolarning ichidan eng yaxshi 10 tasini o'zimiz tanlab olamiz. Ular ichida eng yaxshi 3 tasini bizning ustozimiz bo'lgan Afzal Rafiqov tanlab beradilar. 3-chi o'rinni olgan inson 150 ming so'm, 2-chi o'rin uchun 300 ming so'm va 1-chi o'rin uchun Vivo Y17 telefonini g'olibi bo'lishi mumkin. Asosiy sovrinlarimizdan biri, agarda siz bizni talablarga mos kelsangiz, ovozingiz va nutqingizda muammo bo'lmasa, rus tili yoki ingliz tilini mukammal bilsangiz, jamoaga qo'shilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Barchaga omad tilagan holda, iqtidorli yoshlarni jamoamizda kutib qolamiz. Hammaga xayr.